Bu proyekt социальный proyekt, juda ko'p internet tarmog'ida insonlarga yordam berib, yaxshigina daromadga chiqib kelyapti. Bizni O'zbekistondan ham, Qozog'iston, Tojikistondan ham mana shu proyekt orqali yaxshigina daromad qilishadigan yoshi katta pensionerlar, uyda o'tirgan yosh onalar, hamma hammaligi bu yerda ishlashi mumkin. Bu proyekt 58 mamlakatda insonlar yaxshi daromadga chiqishgan. Man ham mana shu proyekt a'zosiman, ikkinchi yil mana shu proyekt bilan ishlab kelyapman. Bepul o'qish programmalari bor. Sizni bemalol telefonni tushunmasangiz ham, bilmasangiz ham, qo'lingizdan ushlab, xuddi birinchi sinf o'quvchisini o'rgatganday o'rgatib boradi. Sizga daromadingizga chiqquningizcha bepul o'qish programmalari ochiladi, bir emas, ikki emas, rus tilida, o'zbek tilida. Bemalol Telegramga kirib, mana shu proyekt bilan tanishishingiz va ish boshlashingiz mumkin. Kichkinagina biznes o'rnini sotib olasiz va mana shunday katta proyektga a'zo bo'lasiz. Mana shu proyekt orqali kirib, siz mana shu kompaniyadan yaxshigina daromadga chiqasiz. Qanday qilib daromad qilishni Telegramda o'rgataman. Profilda ссылка bor, o'sha ссылка orqali Telegram.